qirq oltinchi trik o'n yettinchi bob birinchi zaynab boshi berk ko'chaga kirib qolib chiqish yo'lini bilmay dovdirab qolgan odam holiga tushgan edi u akasining o'limiga kimlardir sababchi ekanini bilardi ularning kimligini taxmin ham qilardi ammo ularga qarshi bir ish qilishga aqli yetmas edi u haydar amakisining moskvadan qaytishini intiq kutardi bir ikki marta kesakpolvonning tantiq qizi monikaga qo'ng'iroq qilib amakim yaxshi yuribdilarmi deb so'radi monika да ну его yuribdi где то yallo qilib deb qisqa javob bergach o'zining yangi kiyimlariyu atir o'palaridan gap ochib uni bezdirdi haydar amakisining qayerda ekanini qachon kelishini faqat otasigina aniq bilardi otasidan so'rashga esa zaynabning haddi sig'masdi surishtirishi oqibatida otasidan gap eshitishdan qo'rqardi jamshid ham bilishi mumkin lekin jamshid bilan qayerda gaplasha oladi bu yerga erining uyiga chaqiradimi to'g'ri jamshid bu yerga kelib ketib turadi lekin u bilan yuzma yuz gaplashish imkoni unda yo'q otasining uyida ham jamshidni ko'rib tursa-da, bir og'iz so'zlashmoqqa jur'at eta olmaydi endi nima qilsin ko'chada gaplashsinmi bilmaydi Bila olmaydi. akasi esa uni qasosga chorlayveradi tushida emas ba'zan kuppa kunduz kuni o'ngida ham paydo bo'ladi nahot mening taqdirim hech kimni tashvishga solmasa deydi alam bilan aslida akasining paydo bo'lishi qasosga undashi zaynabning xayolidagina ro'y beradi agar abduhamidning ruhi chindan ham u bilan gaplasha olsa edi singlisidan qasos olishni zinhor talab qilmagan bo'lardi zaynab xayollari tuzog'ida qolgan kezlari o'zining qismati oilasi osmonidagi tashvish bulutlarining tarqamay turib olganini ko'p o'ylaydi buning sabablarini qidiradi bularning barchasi harom luqmalarning mevasi degan haqiqat xayolini yoritmaydi balki bularning hammasiga adamning hasadchi dushmanlar aybdor degan fikir unga mutloq haqiqat bo'lib ko'rinadi ko'proq otasiga tortgan qiz onasining yo'lini ko'rib tursa ham unga ergashishni o'ylamaydi kecha onasi xudodan uzoqlashish odamning boshiga ko'p balolar yog'dirar ekan. Allohning ey bandam sen menga bir qarich yaqinlashsang men senga bir quloch yaqinlashaman degan vadasi bor ekan odam sajdaga bosh qo'yganida rabbisiga yaqinlashar ekan, deb nasihat qilgan bo'ldi manzura muhabbatsiz qalb toshsiz qalb ekanini tangri taolo tosh qalblarga zinhor nazar solmasligini e'tiborga olmay da'vat qildi inson qalbi uyini Allohga bo'lgan ishqi bilan tuzatmog'i joizligini vayrona qalbini faqat muhabbat bilangina obod etmog'i mumkinligini ilmsizligi tufayli tushuntirib bera olmadi o'limning muzdak labiga bir necha marta lab tutgan o'limning dimog'idan ufrayotgan sovuq nafasdan eti seskangan zaynab dunyodagi barcha narsalar zaharlangan deb yashayotgan bu ma'sumaning onasi yo'liga o'tishi uchun bir ikki da'vat kifoya qilmas edi onasining xudoga yaqinlashish haqidagi gapi unga qora xotinni eslatdi keyingi paytda bu lo'li xotinni eslamay qo'ygandi bu kech onasining gapi sabab bo'ldimi yelkasiga xurjun tashlagan o'sha qora xotin ko'ziga yana ko'rindi ikkinchi marta o'zini osmoqchi bo'lgan kuni shu lo'li xotinni ko'rgan edi dastlab ko'chaga chiqqanida ko'rgandi bu tilanchiga pul olib chiqmoqchi bo'lganida u menga qarang dardingizni olay deb to'xtatdi keyin xudo deng dardingiz ketadi dedi ko'chaga chiqmaslikni tayinladi zaynab qoradorining xumori tutganda uning gapini unutdi ko'chaga chiqdi oqibatda o'sha sharmandali hol adasi o'zingni os degan maqsadda arqon tashlab ketdi arqondan sirtmoq yasayotganda bu lo'li xotin uy burchagida paydo bo'lgan edi agar azroil shu bo'lsa o'zimni osmay turib jonimni osongina olib qo'ya qolmaydimi o'zimni osganimni bilgan odamlar ming xil mish mish to'qiydi to'satdan o'libdi deyilsa yoshgina jonga jabr bo'libdi deb achinishadi azroil bo'lsa nega tikilib turibdi shartta chang solib jonimni sug'urib olavermaydimi yo sirtmoqqa osilishimni poylayaptimi uyimda osganimda bu xotin ko'rinmagan edi unda oyim qutqarib qolgandilar endi oyim yo'qlar degan afsusli o'ylar domidan qutula olmay qora xotinga qarab sen qanaqangi azroilsan o'zing osishimni poylab nima qilasan o'limga rozi bo'lganimdan keyin oladiganingni olavermaysanmi deb baqirmoqchi bo'lgan biroq ovozi chiqmagan edi ovozi chiqmasa ham qora xotin uning nima demoqchiligini anglab o'zingni osib ovora bo'lma sen o'lmaysan uzoq yashaysan sen xudodan uzoqlashgansan har qadaming bilan yana uzoqlashaverasan hozir o'lim topmoqchimisan senga bunaqangi oson o'lim nasib etmaydi xudo uzoq umr berib seni qattiq azoblarga ro'para qiladi degan edi bu oqshom yana o'sha uy burchagida paydo bo'lib pichirladi zaynab uning gaplarini eshita olmadi elchin o'tirgan xonadan radio ovozi eshitilib uning xayolini bo'ldi qora xotin o'sha zahoti ko'zdan yo'qoldi radiodan taralayotgan hazin ohang so'ng dardli qo'shiq Zainab o'tirgan xonaga ham oqib kirdi dilda darding tilda oting yor qani sening diyonating yor menga bu qismating yor xiyonating xiyonating yor Zainab ovoz egasini tanidi ilyosbek qo'shiqni ham esladi ikki oycha avval kelganida ilyosbek ustoz yangi ashulangizni men aytmoqchiman deb tor chertib aytib bergan edi radioda yozdirishga ulgurgan ekan bechora balki oxirgi ashulasidir deb achindi zaynab tor yoniga nay va g'ijjak qo'shilgani uchun qo'shiq yanada ta'sirli chiqqan edi er kishi hech egilarmi ayt g'am chekmasa ezilarmi ayt meni yerga teng qilarmi ayt xiyonating xiyonating yor qo'shiq tugamay radio o'chirilgach Zainab xavotirlanib erining yoniga shoshildi elchin suyanchiqqa boshini tiraganicha shiftga tikilib o'tirar ikki yonog'ini yosh tomchilari namlagan edi xotini kirgach o'zini o'ngladi yu yonog'ini kafti bilan artdi zaynab ovuntirmoqchi bo'lib gap boshlasa uni battar xijolat qilishi mumkinligini fahmlab ashulani eshitmagan odam ko'rinishida jovondan nimadir izlaganday bo'ldi keyin ikkita likopcha olib eriga yuzlandi da hozir ovqatni suzaman dedi elchin yig'lagani uchun xijolat bo'lmadi bu ashula o'zining ruhan xorlangan kunlarini eslatgan edi bir yil o'tibdi behol yotgan zaynab unga mungli nigohini qadab men o'zimni o'ldirmoqchi edim deb yig'lamsiragan edi keyin dahshatli haqiqatni aytishga o'zida kuch topib keskin ohangda davom etgandi jamshid akamni o'ldirishdi men jamshid akamni yaxshi ko'rardim xudodan yashirmaganni sizdan yashirmayman xudo jonimni olmadi bolangiz tug'ilganidan keyin meni o'ldiring men sizga xiyonat qildim bu gaplarga ishongisi kelmasa ham elchinning yuragi tars yorilib ketay degandi o'ldirasiz bir necha nafas sukot saqlagan Zainab endi pichirlagandi jonsiz lablaridan uchgan zaif so'z o'qqa aylanib elchinning yuragiga qadalgandi o'sha tun uyda yolg'iz o'tirganida tug'ilgan edi bu qo'shiq zaynab bu qo'shiqning o'ziga atalganini bilmaydi ovqat suzib kelgan zaynab o'tgan hafta to'g'ridagi qo'shnimiz bir kosa chuchvara chiqargan edi chorshanba kuni tugunosh qilib qo'shnilarga tarqatilsa yaxshi bo'lar emish ham shu odatga rioya qildim deb kulimsiradi zira anqib ishtahani qitiqlagan bo'lsa ham kosalarida ovqat qoldi zaynab idishlarni yuvib televizor tomosha qilganini o'tirganda chiroq o'chdi sham yorig'ida bir pas kitob o'qigan bo'ldi erining o'tirgan yerida mudrayotganini ko'rib uning aravachadan to'shakka o'tishiga ko'maklashdi yarim kechasi mashina eshigining qattiq yopilishidan cho'chib uyg'onib ketdi avvaliga tushimda eshitildimi-kan yani. deb o'yladi keyin ko'cha tomondan ovozlar eshitilganday bo'lib o'rnidan turdida derazaga yaqinlashdi poyloqchi yigitlarning mashinasi yonida ikki notanish odamni ko'rib xavotirlandi shu onda bir qora mashina derazasi qarshisida to'xtadi zaynabning yuragi yomonlikni his etib telefonga yugurdi chiroq o'chgan telefon ham ishlamaydi mashinadagi poyloqchilar ham ko'rinmaydi erini uyg'otishdan foyda yo'q nima qilish kerak otasi bekorga xavotirlanmagan ekanda zaynab bir qarorga kelgunicha darvoza ochilib to'rt besh yigit yugurib kirib keldi u baqirishga ham ulgurmay qoldi ko'ziga yana o'sha qora xotin keldi sen hali uzoq yashaysan ikkinchi subhi sodiq qazoni eshitilmay turib uyg'ongan manzura eshikni asta ochib tashqariga chiqdi u erini yubormaslik uchun sharpasiz yurishga harakat qilayotgan edi holbuki avvalroq uyqusi uchgan asadbek xotinini uyg'otib yubormaslik uchun jimgina yotgan edi manzura yuvingani hammomga kirgan paytda tungi sukunat hukmronligini balaxonadagi telefon jiringi to'zitib yubordi dam o'tmay yigitlardan biri ikkala tabaqasi ochiq turgan derazaga yaqinlashib past ovozda bek aka deb chaqirdi asadbek shart turib derazaga yaqinlashdi jamshid akam telefon qildilar "Zainab opamnikiga tez borar ekansiz asadbek nimaga deb so'ramadi orqasiga qaytdi da tezgina kiyinib hovliga chiqdi ungacha bir yigit mashinani hozirlab ikkinchisi darvozani ochib turgan edi jamshid xojasini ko'chada kutib oldi nima gap dedi asadbek zarda bilan ichkariga kiraylik dedi jamshid qo'rquvini yashira olmay. hovlidagi temir so'rada bir yigit cho'zilib yotibdi ikkinchisining boshi bog'langan ihrab o'tiribdi yana ikkitasi tik turibdi asadbek ularning salomiga alik olmay uy tomon yurdi yotoqxonadagi karavotda kimdir harakatsiz yotibdi tepasiga choyshab yopib qo'yilgan buni ko'rib asadbekning rangi oqarib ketdi tili qotib qolganday bo'ldi kim bu deb so'rashga ham qurbi yetmadi jamshid hojasining ahvolini sezib ko'tardi da yotgan odamning yuzini ochdi asadbek unga biroz qarab turgach umidi so'nayotgan odam ovozida so'radi zaynab qani jamshid aybdor kishining uzr so'rashiga o'xshagan ovozda javob berdi olib ketishibdi bu xabar asadbekning zulmat bosib yotgan bag'riga yangi xanjar bo'lib sanchildi u taqdir qartasining bu tariqa chiylanishini xayoliga ham keltirmagani uchun dovdirab qoldi kim jamshid bilmayman deganday yelka qisdi alamiga chidolmagan asadbek mulozimini urib yubordi kutilmagan zarbadan muvozanatini yo'qotgan jamshid cho'kkalab qoldi yiqilmadi u hojalar tomonidan mulozimlarning jazolanishini ko'p ko'rgan biroq u paytlar bu vazifani asosan haydar akasi bajarardi avval mushtlardi keyin tepkilash boshlanardi jamshid hozir tepkini kutdi biroq asadbek tepmadi qanaqa so'taklarni qo'ygan eding deb baqirdi elchin akam yigitlarni ichkariga qo'ymasdilar dedi jamshid qaddini rostlab asadbekka bu yangilik emas faqat yigitlarni ichkari qo'ymaydigan odam elchin emas qizi zaynab ekanligini ham o'zi yaxshi biladi yarim kechada besh oltitasi bostirib kelibdi elchin akamni aravachasiga bog'lab ketishibdi qutulaman deb harakat qilganlarida bo'g'ilib qolganlarmi yo ular o'ldirishganmi har holda aravachada osilib o'tirgan ekanlar militsiya chaqiraymi yo do'xtirmi bilmay ikkilanib turuvdim jamshiddagi ikkilanish hojasiga ham o'tdi bir zum jim turdi da taqdirga tan bergan odam ovozida dedi milisani nima qilasan tanish do'xtiringni chaqir zaynab topilguncha tirik deb saqlab tursin zaynabchi ovoza qilmalaring qidirishni boshlaylikmi aslida zaynabni qayerdan qidiraylik deb so'ramoqchi edi bunday savolga yarasha so'kish eshitib qolishdan cho'chidi asadbek unga o'qrayib qarab qayerdan qidirmoqchisan deb so'radi mamatbey shu yerda bo'lsa ishni o'shandan boshlasakmi-kan?" ha o'shandan boshlaysan faqat qidirmaysan o'zi keladi oldimga men uunasalarning g'irrom o'yinini bilaman sur tayyor tursin halimni topib kel ha u adasmagandi xongirey o'lgani bilan zulm olami o'lmaganini yaxshi bilardi margashning telefondagi popsasi, Balabuxaning ogohlantirishi kozlovning o'ldirilishi mamatbeyning paydo bo'lib qolishi bejiz emas shiddat bilan bostirib kelayotgan qorakunlar seli o'g'lining vafoti bilan to'xtaganday bo'lgan edi yo'q selning kuchi hali qirqilmagan ekan qora taqdirning qora daryosi bir o'limga to'ymadimi nahot xonada siqilib o'tirishga toqati yetmasa ham asadbek sabr qilishga majbur edi qizini o'g'irlaganlar shaharni ostin ustun qilib tashlashini kutishgandir avvalgisida shunday qilgan edi unda boshqacha holat edi unda mavqei ham o'zga martabada edi endichi singani rostmi buni o'ylashning o'zi yo'q, dard ustiga chipqon edi halim kelgach dardli o'ylar iskanjasidan qutilib, achchiq hayot tashvishlariga qaytdi halim ichkari kirib odati bo'yicha xona o'rtasiga yetmay to'xtadida "Buyuring, xizmatingizga tayyorman degandek qo'l qovushtirdi shunday yigitning milisaligi chatoqda deb o'yladi asadbek unga boshdan oyoq razm solib keyin halimjonni ajablantirib o'tirishga taklif etdi eshitgandirsan dedi asadbek savol nazari bilan tikilib eshitdim dedi halimjon zireklik bilan nima qilishing kerak xongirey boshlagan o'yinning davomiga o'xshayapti to'g'ri sezibsan xizmatimni qilmoqchi eding fikring o'zgarmadimi boshqa holat bo'lganida asadbek militsiyangda de, ishlayvermaysanmi ma? deb qo'rslik qilishi mumkin edi lekin hozir buning mavridi emas mazkur ma'no saqlanib qolsa-da, savolning yumshoqroq tarzda qo'yilishi shunda. xizmatdan qochmayman ochig'ini aytay hali ham ishonchim to'liq emas senga sinab olishga sharoit yetilganga o'xshaydi ha Xa. yetilgan barnaulga qanday borib keldilaring aytishgandir aytishdi fimaning o'zi kelib ketdi sheriklaring haqida nima deysan to'g'risini aytaymi albatta ular hali g'o'r boshida bo'sh joy ko'p shamol aylanib yuradi to'g'ri anglabsan kunimiz shunaqalarga qolgan qovoq kallada shamol aylanmasligi uchun pishitishimiz kerak pishitish qiyin u ularning falsafasini o'zgartirish kerak yana qanaqa falsafa surniki juda g'alati kimning puli bo'lsa o'shaning kelajagi bor puli yo'qda kelajak nima qilsin deydi bu falsafasi yaxshilikka olib bormaydi bu gapni eshitib asadbek bir seskandi chunki uning o'zi ham bir paytlar shu fikrda qoyim edi kasali zo'raygan paytda esa puldorning ahvoli shumi puldor odamning kelajagi kafanmi deb afsuslangandi hozir bu falsafa xususida fikr yuritishga vaqti ham toqati ham yo'q edi shu sababli muddaoga ko'chdi endi gap bunday mamatbey shu yerda bo'lsa mening oldimga o'zi keladi jamshid bilan kelishib uning iziga odam qo'yasanlar yursa yurlaring yotsa yotlaring tursa turlaring halimjon vazifaga tushundim deganda bosh irg'agach ketishga ruxsat tegdi asadbekning yolg'izligi bu safar uzoq cho'zilmadi kutayotgan odami uni peshinga yaqin yo'qladi qoraqosh eshikni qiya ochib mamatbey degan odam so'rayapti dedi bu xabarni eshitgan asadbek sakrab o'rnidan turdi mehmonni bo'g'ib tashlashga qasd qilganday bir ikki qadam bosdi-yu, to'xtadi choy çay ichayaptilar. Bir pas kutar ekansiz de o'ziga ham choy quyib ber o'pkasini bosib tursin shunday deb ilib qolgan choydan ikki xo'plamgina quyib ichdi da joyiga o'tirdi mamatbeyga sir boy bermaslik uchun o'zini bosib olishi kerak edi suyanchiqqa suyanib ko'zlarini yumdi hech narsani o'ylamaslikka harakat qildi eplolmadi ko'z oldida qizining ma'yus chehrasi gavdalanib turaverdi bu ko'rinishni haydashni istamadi ko'z oldiga boshqa narsa keltirishga intilsa qizini go'rga tiqib qo'yadiganday yuragi ezildi o'n besh daqiqadan so'ng qoraqoshni chaqirib kirsin deb buyurdi mamatbey hech qanaqa razil voqea yuz bermaganday kulimsiraganicha kirib keldi asadbek o'rnidan ham turmadi so'rashmoq uchun qo'l ham uzatmadi mehmonni o'tirishga ham taklif etmadi mamatbey bu iltifotsizlikni sezmagan odam ko'rinishida yaqinlashib stulga o'tirdi choy ichib bo'ldingmi jon gardoshim alloh sani cho'g'i go'zal ishtaha bersin asadbek javob bermay g'azabli nigohini unga qadab o'tiraverdi iliko bizning baxtimiz zo'r dushmanning qo'lidan o'lim topish degan edi asadbek ko'ziga bir qop axlat bo'lib ko'rinayotgan mamatbekdan nigohini uzmay shular zo'r dushmanmi deb ijirg'andi keyin bu boshni silash kerakmi yo kesishmi deb o'yladi ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilning o'ttiz birinchi dekabridan beri uning qalbida bir qasos o'ti yonib o'chgach ikkinchisi alanga ala olaveradi asadbek otasining qasosini olish uchun yashamay otasiga yaxshi nom yaxshi duo keladigan ishlarni qilgani xayrliroq edi olgan qasosidan kim qanday naf ko'rdi otasini olib ketganlarning biri osilganida ikkinchisi jinni bo'lib daydiganidan keyin hayoti chiroyliroq bo'lib qoldimi yo'q hatto o'zining qonga tashna siniq ko'ngliga ham tasalli yetmadi endi yangi qasos gulxoni yonib ichini kuydirayapti mamatbey avval sen dardingni aytib yoril keyin men gaplarimni aytaman deganday bamayli xotir o'tiraverdi qizim qani dedi asadbek tishlarini g'ichirlatib bu man uchun qorong'udur gardashim bu xususida so'z yuritmakka manda vakolatda yo'qdur nimaga vakolating bor senda musulmanin menda musulmonlikni aralashtirma nima demoqchisanlar jangardash anchak saning bu ahvoling ila katta ketmaging xatarlidir so'zima quloq as. shunaqami asadbek shart turib unga ro'para keldi da, yoqasidan bo'g'di Mamadbek shunda ham talvasaga tushmadi asadbekning so'kishlarini indamay eshitdi yoqasini bo'shatishga ham o'zini xorlangan his qilib javob qaytarishga ham urinmadi uning bu qilig'i asadbekning shashtini qaytarib yoqasini bo'shatdi mamatbek shundan keyingina ki tilga kirdi qizing qayerda man bilmayyurim ista mani o'ltur istarsan mani garova ol har ikki holda da yutqiziq saning tomoningda o'lur yutqizmakni istayurmisan o'ylaymanki yo'q san Oyla gerexana muqobil o'lma na desa desin san uni bajar saning ixtiyoringda o'zga chora yo'qdir asadbekning bo'ynini sindirib gumashtaga aylantirish yo'lini topdik deb quvonayapsanlarmi yo'qol g'azab ixtiyorinda o'lmak xatarlidir gardash san shartni tingla so'ngra mani tepib hayda ayt shartingni dedi asadbek joyiga qaytib o'tirib shart saning uchun zahmatli o'lmas hafta 10 kun orasida afgandan bir yuk o'tar Sen uni termizda qarshilab to qozog'istonga o'tguniga qadarli nazaringda ushlab turajaksan to hech bir begona kimsaning nazari dushmasun gereyxan bu uchun sana cho'x iltifotlar ko'rsatayur shuning o'zimi ha gardash oldingi xo'jayining kuch bilan bitadigan ish uchun haq to'lash ahmoqlikdir derdi margashning bundan xabari yo'qmi kuchlaring ko'p-ku, nimadan qo'rqasanlar har bir yumushning o'z hadisi bordir gereyxan muruvvatin san inkor eta ko'rma muruvvat degan senlarning ishlaringda muruvvat yo'q majburiyat bor nohaqlik zo'r kelgan onda haqiqatning ojiz qolishi aniq asadbek g'azab alangasini bosib endi arqonni uzun tashlashni ixtiyor qildi margashga ayt men bu yerdan chiqib uyimga yetgunimcha qizim uyda bo'lsin shartini qabul qilaman bu sharting maqbul o'lmas gardash sanda shart qo'ymak ixtiyori yo'qdir. Yo'q, qazog'istondan o'tgani hamon qizing uyingda o'lajak Mamatbek to'g'ri aytdi asadbek hozir ilojsiz edi o'q ilonning tasavvuridagi olamga chang solishdan toymagan kuch ahmoq emasdir qizni uzoq shaharga olib ketmagan taqdirda ham yaxshilab yashirish yo'lini qilgandir ikki yarim million odam g'imirlab yurgan shaharda qizni topish ignani izlashdan ham murakkabroq ekanini bilgani uchun ham ilojsiz edi mamatbey esa ro'parasida o'q ilon emas chuvalchang tipirchilayotgani kabi mag'rur o'tirardi asadbekning bu holga chidashi qiyin bo'ldi lekin chorasiz edi qizimni qo'yib yuborlaring <laughs> o'zimni garovga ollaring senlar <laughs> aytgan joyda o'tirib ishlaringni bitirib beraman bitirmasam o'ldirasanlar na o'ldi sani gardash biz sani o'ltirmak istar o'lsak muammo yo'q edi san shart qo'ya ko'rma bizim shartta ko'nar o'lsang qizing sochidan bir tola ham to'kilmas yaxshi javobini ertaga aytaman bu ishing durust o'lmas javobin aksham olajakmiz yaxshi unda o'zing bilgan jamshid bilan gaplashaverasan jamshid bu ishning og'ir yengil tomonlarini biladi bu qararing cho'g' go'zal o'ldi gardash man xana dedim kim. bek gardashimning aqli cho'xdir ul maskovdagi gardashi iliko ila gardashlik rabitasin uzib tashlagandir asadbek bu gapdan eliko bilan bog'lanishga ovora bo'lma agar u aralashsa qizingning ahvoli voy bo'ladi degan ma'noni o'qib zaharli jilmaydi sen tulki juda sezgirsan a eliko bilan aloqani uzganim rost akasi mendan ancha qarz edi akam qarzdor bo'lsa mozoriga borib o'zidan talab qil men to'lamayman deb turib oldi tullak ishlari orqaga ketganmi puli yo'q shekilli bunaqa odam menga do'st bo'la olmaydi mamatbey bu gapdan quvongan ko'rinsa da asadbekning qaroriga bir ishonib bir ishonmay o'rnidan turdi stol ustidagi qalamni olib gazetaning bir chetiga raqamlarni yozdi telefon nomeram sandada tursin endi biz saning ila ish birligi yapajakmiz mamatbey chiqib ketgach asadbek ko'p o'ylab o'tirmay telefon go'shagini ko'tarib tomsk bilan ulandi eshityapman işte gapiring degan ovoz kelgach o'zini tanitib pavel vladimirovichni chaqirib bering deb iltimos qildi yarim daqiqa o'tmay balabuxaning ovozi eshitildi bek tinchlikmi nima bo'ldi voqeani bayon qilishga asadbekning tili aylanmadi u balabuxaga shikoyat qilmoqchi ham yordam so'ramoqchi ham emasdi undan ba'zi ma'lumotlarni so'rab aniqlab olmoqchi edi balabuxa uning jim qolganidan xavotirlanib biron noxushlikka uchradingmi deb so'radi noxushlik deysanmi asadbek o'zi uchun ham kutilmaganda xo'rsindi lekin sir boy bergisi kelmay gapni ulab ketdi Qizimni o'g'irlashdi. o'ldirishdi. Margashmi? Yana kim bo'lishi mumkin shunga o'xshagan bir hayvonlik qilishini kutgan edim seni ogohlantiruvdim xafa bo'lmagunu o'shanda katta ketuvding xop kim o'tgan gapni kavlasa ko'zi o'yilsin nima deyapti Umaras? xongirey nimani talab qilgan bo'lsa uning dardi ham shu qoradori shartiga ko'nishdan boshqa chorang yo'qqa o'xshaydi men duch kelgan bitliqiga tiz cho'kadigan laqma emasman men seni kamsitish fikridan uzoqman bek qizingni qanday qutqarmoqchisan agar uni bu tomonlarga olib kelishgan bo'lsa shubhasiz yordam beraman u yoqda bo'lsa demak bu o'zingning muammong yana qanday yordam berishim mumkin bir ikkita ma'lumot kerak menga nimalarni rejalashtiryapsan menga ayta olasanmi hozircha yo'q bugun va ertaga u ablah qayerda bo'lishini atrofidagi odamlar qanchaligini aniq bilishim kerak eshitishimcha u hozir xongireyning dala bog'ida ammo ertaga azonda men bilan uchrashuv belgilagan ishonchim komilki uchrashuvga o'zi kelmaydi nega qo'rqadimi qo'rqmaydi u tulkiga ham dars beradigan ayyor odamlarini menga tashlaydi balki hammamizni qirib tashlashga harakat qilar bek o'ylab ish qil olov bilan o'ynashma yoshligimda menga o'qilon deb laqab berishgandi o'qilon tashlansa odamning tovonidan kirib miyasidan chiqib ketadi Men ham bir tashlansam dushmanim nafas olishga ulgurmay qoladi shuning uchun ham meni hamma hurmat qiladi buni bilaman bek lekin u zamonlar o'tib ketgan agar bu tomonlarga keladigan bo'lsang qayerga qo'ng'iroq qilishni bilasan men kechgacha moskvaga yetib boraman asadbek unga o'qilonni bekorga eslatmadi uychi uyiga yetguncha tavakkalchi uyiga yetadi deganlariday hozir nima qilsam ekan deb mashvarat quradigan vaqt emas raqib g'oliblik jomini simirayotgan paytda unga shunday zarba berishi kerakki tovondan kirib miyani o'pirib chiqib ketadigan o'q ilon ham bu tadbir oldida ip esholmay qolsin asadbek rejasini xayolan pishirib qat'iy qarorga kelgan paytda jamshid kirib kelib hisob berdi elchin akamni eski kasallari bo'yicha rasmiylashtirib qo'yishdi o'lim haqidagi guvohnomani ham shu asosda berishadi o'likxonadagi odamning og'zi mahkam gullamaydi o'likxonaga qo'ydilaringmi deb so'radi asadbek kasallarning ichida saqlab bo'lmaydiku yigitlaringdan bittasi o'sha yerdan jilmasin do'xtirlaringga ishonish qiyin biri bo'lmasa biri laqillaydi mamatbey oshnang keldi mana telefoni shunday deb raqam yozilgan gazetani u tomon surib qo'ydi iziga tushib ovora bo'lmalaring ular o'zlaricha ochiq o'yin o'ynashmoqchi har qanaqa ochiq o'yinning tagi g'irrom ekanini men bilmas ekanmanmi hozir sur halim yana to'rtta baquvvat yigiting bilan moskvaga uchaman sen shu yerda shay bo'lib turasan biz uchgandan keyin shu raqamga qo'ng'iroq qilib itdan tarqagan mamatbeyga xizmatingga tayyorman bek akam hem hamma shartlaringa rozilar deysan bek akamning sharti keti, parti qolgan shunaqa zo'rlaganlaring ham durust hozir ikkita limonad sexi bilan tirikchilik qiladigan zamon emas deysanmi xullas boshimga har qanaqa mag'zava ag'daraver haydar akang o'rnimni egallash uchun qanday harakat qilgan bo'lsa o'zingni shunday ko'rsat termizga bugun odam jo'natishni talab qilsa javob berib yuborgan yigitlaringni qayta to'plab buyruqlarini bajar tushundingmi tushundim faqat u yoqqa boradigan bo'lsangiz 6 kishi kamlik qilmaydimi 7 kishimiz yanglishmi? u yoqqa poda poda bo'lib borishning hojati yo'q odam to'plashni haydar aka yaxshi ko'rardi Sen ham o'shanga o'xshaysan kerak bo'lsa bitta o'zim ro'para kelaman u it emganlarga asadbekning bu gapida qat'iy ishonch zohir edi u oliftagarchilik uchun aytmadi bu gapni bolaligida ham undan keyingi hayoti davomida ham birga bir chiqishdan qaytmas edi hatto kavkazliklar chaqirishganda ham cho'chimagan edi otasini qamoqqa olib ketayotganlardan birini topib o'ch olgani bu yoqdagi kavkazliklarga ma'lum bo'lgach unga jazo bermoqchi bo'lishgan edi yigirmata yigit dushmanlaringning qoniga tashna bo'lib turibdi orqangdan boramiz-u, hammasini bir birato'la onasinikiga Kesak polvon shunday deb katta ketganda asadbek bittang ham bormaysan sen bugun ularni onasinikiga yorsang, ertaga u yoqdagi tasi otasinikidan chiqib keladi deb uning shashtini qaytardi kelib kelib shulardan qo'rqayapsanmi degan malomatni o'ziga olmay qirg'in boshlanishini istamayman ular meni chaqirishyapti demak bir o'zim boraman agar o'ldirishsa otam uchun o'lgan bo'laman bu ham chiroyli o'lim dedi chindan ham o'limni bo'yniga olib bordi kesakpolvon ular bilan hazillashma deb yo'ldan qaytarmoqchi bo'ldi men hazilni yomon ko'raman teppa tengiga gaplashaman deb qaroridan qaytmadi bu dunyoda birga bir chiqib gaplashadigan mard qolmagan dedi kesak polvon o'jarlik bilan birga bir chiqib teppa teng gaplashadigan bitta odam qolgan valdirama dedi asadbek kavkazligingni aytayapsanmi o'zing valdirama uningda mardlikning msi ham yo'q o'zimni aytyapman kavkazliging bilan nima ishim bor yigitlaringni to'plab qo'ygan bo'lsang choyxonada osh damlab tur uzog'i bilan 2 soatdan keyin qaytaman markazga joylashgan mehmonxona orqasidagi daraxtzorda uni 4 yigit qarshi oldi to'rttovining lablarida sigaret barmoqlarida tilla uzuk bo'ynilari va bilaklarida tilla zanjir asadbekni o'rab olishib "Sen ham odammisan degandek bepisandlik bilan qarab turaverishdi ularning bu qilig'i asadbekning ahamiyatiga tegib yigitlarini boshlab kelmaganiga gə afsuslandi bularning urug'ini o'ynatib yuborishim kerak edi deb o'yladi kavkazlik yigitlar kimsan nega kelding deb so'rashmadi u ham gapirmadi oradan o'n o'n besh daqiqa o'tgach mehmonxona tomondan bashang kiyingan qirra burni ostidagi mo'ylovi yarashmagan bir yigit kelib asadbekning ro'parasida to'xtadi u ham sheriklari singari surbetlik bilan tikildi keyin ensasi qotgan odam ovozida so'radi "O'q ilon deganlari senmisan menman dedi asadbek kiprik qoqmay unga tikilib aytishlariga qaraganda mening yurtimda adashib yurgan ekansan yurting qayerda o'zi deb so'radi asadbek dadil ovozda kavkazda unutdingmi u yerda bir odamni ranjitibsan asadbek uning nima demoqchi ekanini anglab kimni ranjitibman deb so'ramadi ranjitgan bo'lsam sababi bordir bekorga qidirmagandirman uni agar mingta sababing bo'lsa ham bu bo harom qo'lingni bizning odamga ko'tarishga haqqing yo'q dedi yigit tupik sachratib uning bir paytlar axlat bo'lganini bilamiz axlatdan ham battar bo'lgani uchun undan nafratlanamiz bizning millatdan bo'lgani uchun esa sevamiz biz millatdoshimizni xorlatib qo'ymaymiz shunga aqling yetmadimi sening hisobing boshqa meniki boshqa u o'lish kerak edi o'ldi men otam uchun qasos olishim kerak edi oldim bu hisob kitobning hech murakkabligi yo'q mening o'rnimda bo'lganingda o'zing ham shunday qilarding u otangni o'ldirganmidi shunaqa desam ham bo'ladi qirq to'qqizinchi yilda otamni qamagan otam sibirda o'lib ketgan sen sevadigan millatdoshing juda ko'plarning yostig'ini quritgan agar sen haqiqiy kavkazli bo'lsang o'g'lonlarning otalar uchun qasos olishi mutlaq sharaf ekanini bilishing kerak seni o'jar axloqsiz deb to'g'ri aytishgan ekan sendaqalarni o'lim yaxshi ko'radi kavkazga borib kelgunimcha otam uchun qasos ola olmay o'lib ketishdan qo'rqardim endi qo'rqadigan yerim yo'q qasos olib bo'ldingmi bunisi endi mening ishim albatta albatta sening ishingga aralashishga toqatim yo'q yigitlaring qani bu atrofda ko'rinmaydi pistirmang qayerda o'zimning uyimda o'zim pistirma qo'yamanmi bir o'zim keldim bashang yigit rostdanmi deganday sheriklariga qaradi ulardan biri asadbekning gapini tasdiqlab bosh irg'ab qo'ygach kulimsiradi bir o'zing kelgan bo'lsang gapni cho'zishdan ma'no yo'q og'aynilarimning senga nisbatan bo'lgan nafratlari cheksiz edi lekin biz o'g'lonlar qasosining qadriga yetamiz Martlik qilib kelibsan biz ham martlik qilamiz yur dasturxonimizning aziz mehmoni bo'l ha o'shanda shunday bo'lgan edi jamshid buni bilmaydi balabuxa to'g'ri aytdi u zamonlar boshqacha edi hozirgilarda bunaqa mardlik yo'q asadbek qilinadigan ishlarni jamshid bilan kelishib olgach o'rnidan turdi aeroportga borishdan oldin uyga birrov kirib chiqmoqchi bo'ldi hovliga qadam bosdiyu shiypon zinasida parishon o'tirgan manzuraga ko'zi tushib bilib qoldimi degan xavotirda to'xtadi manzuraning boshidagi ro'moli sirg'alib yelkasiga tushgan nigohi bir nuqtaga qadalib qolgan edi eri kelganda peshvoz chiqishga shoshiluvchi ayolning qimirlagisi ham yo'q edi manzur senga nima bo'ldi dedi asadbek unga yaqinlashib manzura dardli nigoh bilan unga qarab siniq ovozda salom berdi asadbek xotinining yuzidagi g'am chiziqlariga qarab ingrab yuboray dedi nega bu yerda o'tiribsan manzura eridan beruxsat bir ish qilib qo'ygan aybdor xotinday bosh egib xo'rsindi tongda tahorat qilib chiqqunicha erining shoshilib ketib qolishidan xavotirga tushdi namozni qanday o'qiganini ham bilmadi yuragi potirlab o'ynab ketaverdi bolaxonadagi yigitni chaqirib akang qanilar deb so'radi bilmadim shoshilib ketdilar yigitdan tayinli javob ola olmasligini bilsa ham yana so'radi kim telefon qiluvdi bilmadim mehmon kelibdi shikilli. tong otdi quyosh terak bo'yi ko'tarildi xavotirini yengish uchun tahoratini yangilab choshqoqdagi nafil namozini o'qidi ko'ngli biroz taskin topgandek bo'ldi nonushta o'rniga yarim piyola choy ichdi tomog'idan bir tishlam non ham o'tmadi telefon go'shagini ko'tarib zaynabga qo'ng'iroq qildi javob yo'q keyin eriga sim qoqdi qoraqosh go'shakni ko'tarib xo'jayini mehmonlar bilan yurganini ma'lum qildi bunday gaplar bilan bezovta ona qalbini aldash qiyin manzura yana zaynabning raqamini terdi uchinchi marta ham javob bo'lmagach qizinikiga otlandi tayinli xabar eshitmagan bo'lsa ham hushidan ketar holida qaytib shiypon zinasiga o'tirgan edi tur uyga kir dedi asadbek uni bilagidan ushlab zaynabnikiga boruvdim dedi manzura o'rnidan turib nega bording siz ham boribsizku nima bo'ldi kim aytdi borganimni qo'shni ko'ribdi ertalab sal besaranjonlik bo'lganmishku qo'shnilarning mish mishiga ishonib o'tiribsanmi ertalab qizing telefon qiluvdi kuyovingni mazasi qochibdi borib kasalxonaga yotqizib keldik Zainab erining yonida qoldi qaysi kasalxonada manzura shunday deb meni aldamang degan ma'noda erining ko'zlariga ma'yus tikildi qizi dastlab o'g'irlanganida asadbek xotinini noxushlikda ayblagan edi endi bu xabarni o'zi aytish kerakmi qaysi tili bilan aytsin yaralangan ko'ngilni battar og'ritsinmi asadbek xotinining bu qarashiga dosh berolmay nigohini olib qochib uni zaharli ohangda yengmoqchi bo'ldi aytsam hozir uchib borasanmi yoniga hech bo'lmasa telefonda gaplashay shart emas buguncha bezovta qilma ertaga birga boramiz asadbek xotinini ishontirgandek bo'lib yo'lga otlandi manzura dardli jilmayish bilan erini kuzatib qo'ygach yana shipon zinasiga borib o'tirdi alhol u o'zini faqat shu holida emas olam aro yolg'iz his qildi bu qanaqa hayot o'zi xudo unga 3 farzand berdi-yu, lekin xuddi tirnoqqa zor xotin kabi yolg'izlatib qo'ydi uyda hamma narsasi bor bekami ko'st yashashiga ko'pchilik havas qiladi faqat bittagina bo'lsa ham dardkashi yo'q u erining aldayotganini bilib turgan bo'lsa-da, e'tiroz qila olmadi kuyoviga emas Zainabning o'ziga bir nima bo'lganini sezdi manzura og'ir dard yuklarining hammoli bo'lib yana qancha yashashini bilmasdi bunaqa yukning ezib turishiga hech bir ona chidamagan manzura chiday olarmidi u o'ziga atalgan tashvish sandig'ini to'lib toshgan deb hisoblardi erini kuzatib o'ylab qarasa bu sandiqda hali bo'sh joy borday tuyuldi kimningdir yelkasiga boshini qo'yib yig'lagisi keldi